Xullas, do'stlar, biza hozir bir guruh yuguruvchilar Qoraqalpog'istonga ketyapmiz. Mo'ynoqda yugurish bo'ladi. Bizada bunaqa boshlandi, nimadir sarguzashtlar. Soat 6:26, xalq mahalla aeroportdamiz. Bizani kutyapmiz samolyot. Nukusga borib, Nukusdan keyin Mo'ynoqqacha 6 soat, почти 6 soatdan ko'p yuramiz. Bizani. I don't need anything to make. Kamerangiz zo'r ekan, nima ish qilasiz? Mama, yugursam bo'ldi. Nima uchun yugurish blogi qilgansiz? Bekorchimanda, nima qilayman? Kepka, kiyimlaringiz zo'r ekan, nima ish qilasiz? Hammasi tekinga tushgan. O'tgan safar fartuk kiyib yurdim, bu safarchi? O, yaxshi ideya. Bu safar yuguramiz. Hazillashdim. Siz bilan Muxlisa Solijonova va Muslima Rizayeva. Ana keyingi seriyalarda ko'rishguncha. Xullas. Manga joy qilishmabdi. Nimaga bu O'zbekiston Airwaysga? Просто eng yaxshi ko'rgan avtobusim. Biz avtobusda yurishni o'rgantirgan. Rasmga tushamiz. Qayerga ketyapsiz? Aytmaymiz. Aytmaymiz. Samolyotdan chiqib. Короче, Aytamiz. O'zi aytamiz. hozir anaqa taqmoqchiman. Skandalniy bo'yicha qo'yib. Кресло в вертикальном положении, столик закрыт. Приятного полета. Tushayotgan bitta san. Biz doimgidek ishgandamiz. Avtobusga sig'madik. O'zi ancha yugurib yetmasam bo'ladi. Почему так много этот? Biza hozir Bitta oldin bu yerda baliqlar, dengizlar bo'lgan. Hozir asosiy Orol dengizi qurib boryapti. Shunaqa gaplar. Xullas, bir paytlar anaqa ikkitaniki golubka, ikkitaniki mantidan keyin anaqalar. Hozir bir paytda shu yerdan shunday odamlar chiqqan edi, bu yoqda dengiz bo'lgan. Hozir Типа bu yoqda hozir delfinlar sakrab yurgan bo'lishi mumkin. Bunday qilaman, hozir o'sha sun'iy intellektda dengiz qo'yib yuboramiz. Go. Bir paytlar bu yerda dengiz bo'lganda, mana hozir ko'ringlar, mana sun'iy intellektda mana shunday qo'yib yubordik mana. Shunaqa dengiz bo'lgan. Ilon. Shuni ko'rsanglar bo'ladi. Ha, ko'ryapman. An. Ha, gapir. Hammaga salom. Nima? Qo'rqyapman. Man Easy. Muslima bechara chiqarib chiqolmayapti. Bilmayman, chirib ketgan. Orqamacha tush, undan oldinmacha emas, orqamacha tush naryoqdan. Dua Lipa with the baby. Bundan uchun normal narsa so'rab bo'lmaydi. Hozir mana kanyonga keldik. Это не Техас, это Узбекистан. Туда смотри. Руками показывай, что-нибудь такое. Делай движение. Руку подними. Listen в Ташкенте, как Rahmat. Bir paytlar biz yurgan joylar katta dengiz bo'lgan. Hozir esa bu dengizdan asar ham yo'q. Тут прямой эфир. Biz ikkinchi kundamiz. Tayyorgarlik ko'ryapmiz. Уже qiz bola deb. Qiz bola. O'g'il boladir. Siz жилетка zavod. This is the way we crash the party. Tayyor. Say Wow. А ну, без близко o'xshab. Ну тут, конечно, не прям так жарко. Но qanaqadir Погода вообще классная. Да. Ну, baribir judayam isib ketdim. Qumda yugurish azob ekan, man boshqa yugurmayman. Ah, judayam qiyin. Haqiqatdan. Andrey maza qilyapti. Aka. Bunaqa издеваться qilmang. Oyog'im og'rib ketdi. Qumda yugurish va oyoqni ko'tarish rostayam qiyin ekan. Undan 42 kilometr asfaltda yugurib berardim. O, rostayam qiyin. Но, biza buni uddalaymiz. Молодец. Yor. Qiz bola yor. Kim молодец? Qiz bola yor. Biza молодец. Hamma yuguryapmiz. Ya, mana. Yuguryapmiz. Biroz o'rtada rasmni pauza qildik. Ha. Bunaqa zo'r voqelikda rasmga xotirlash kerak. Но lekin nima? Yo'q, главное hozir yugurish emas. Главное, mana bu atmosferada bo'lib olish. His qilish. Yugursak, Toshkentda ham yugura olamiz. Shu gapimga endi bitta mukofot berib yuborsa bo'ladi. Подписка bo'linglar, obuna bo'linglar. Anaqa cho'lda yugurish qiyin. Yo'qlar baquvvat. Shu dengizga borib o'zimiz tashlaymiz. Jicha qoldi. Gapni eshitmaydi, shunaqa yoshlar shunaqada. Voy. Qarang. Qushlarni ovozi, ilonlarni ovozi. Biza 10 yuguryapmiz, lekin 42 va 50 yugurayotganlarni прикинь, tasavvur qilyapman. Oson emas ekan. Yo, Короче, mana nima degan? Muslima Rizayevani dono gapini og'zidan tiqib olishdan keyin kutamiz. Bitta земля yumshoq bo'lganiga bu yoqqa bosib yugurish qiyin bo'ladi. Bosayotganinglarda oyog'inglar kirib qoladi-da. И o'sha yumshoq грунтовый земля dan oyog'inglarni ko'tarasizlar. Menga вообще неприятно bo'ldi. Ya, menga ham yangilik bo'ldi. Shu cho'lda anavi qattiq qattiq joylarini topib topib yugurdim. Ha. Но, Но, прикольно. Прикольно. Типа, anu sinab ko'rishga zo'r narsa. Juda. Qaranglar. Уже kimlardir yetib bordi-da shu yoqqa. Ana Muslima, o'zi bilasan, nima uchun marafonda любитель lar bo'ladi? U marafonda birinchi o'rin yoki qanaqadir narsa uchun emas. Mana shu atmosferasini his qilish uchun yuguradi faqat, to'g'rimi? To'g'ri gap. Вообще. To'g'ri gap. Mana dronlar kelyapti. Kameraga ol. Dron chakani biza просто gaplashib qo'ygan. Dron chakka, короче, yugurishimizni xohlayaptilar. Let's go.